Sochinglar qalinlashadi, sochinglar qorayadi, sochinglarni oqlari kamayadi. Имейте в виду, краска ishlatishni butkul to'xtatasizlar, xudo xohlasa. To'xtatinglar. Eng zo'ri домашний retseptlar sochga yoki trixologga boringlar. Trixolog davolaydi, defitsitinglarni tekshiradi. Juda bo'lmasa, домашний уход da регулярно agar mana shu narsalardan, bugungi beradigan retseptimdan foydalanib yursanglar, sochinglar umuman to'kilishi ham to'xtaydi va soch o'sadi kal joylardan ham. Demak, bizga buning uchun nima kerak bo'ladi? Qaranglar. Bizga крапива kerak bo'ladi. Endi o'zbekchasi buni gazanda ekan. Mana, skrinshot qilib olinglar va ромашка kerak bo'ladi. Moychechak, aptekadan olasizlar buni. Buni bir osh qoshiqdan, ikkalasidan bir osh qoshiqdan qaynab turgan кипяток da damlab olasizlar. 20 minut, yarim soat damlab olasizlar. Man tayyorladim. Mana, сито dan o'tkazib, mana bunaqa любой idishga, Alba bo'lishi shart emas, любой mana bunaqa spreyli idishga solasizlar. Keyin bunga nima qilasizlar? Ichini ochamiz. Eng zo'r narsa bu, qizlar, ishoninglar, вообще dahshat effekt beradi sochga. Demak, bizaga nikotin kislotasi kerak bo'ladi. Никотинка mikrotsirkulyatsiyani, boshdagi mikrotsirkulyatsiyani yaxshilaydi, ya'ni qon aylanishini yaxshilaydi, moddalar almashinuvini yaxshilaydi. Сосуд larda o'sha to'qimalar yaxshi ishlashini, сосуд larda qon aylanishini ta'minlab beradi. Juda zo'r narsa, обязательно bu har bitta uyda bo'lishi kerak. Demak, bundan ikkita ampula solasizlar. Ikkinchi vitaminimiz bu tiamin. Кстати, никотинка bu B3 vitamini, a tiamin B1 vitamin. B vitaminlar, bilasizlar, soch uchun juda ham foydali. Demak, tiamin, tiamindan ham ikkita ampula solamiz. O'rtoqlar, mana. Buni sal hidi bo'ladi. Sochdan ham ozgina hidi kelib turadi. Но зато результат i zo'r bo'ladi. Yaxshilab aralashtiramiz. Har ishlatishdan oldin yaxshilab aralashtirib chayqab yuborish kerak. Va sochni eng muammoli joylariga sepamiz. Mana narsa, qizlar, обязательно ishlatinglar. Sochinglar qalinlashadi, sochinglar qorayadi, sochinglarni oqlari kamayadi. Имейте в виду, краска ishlatishni butkul to'xtatasizlar, xudo xohlasa. Lekin buni muntazam ishlatganda результат i zo'r. Shampunda yuvib olgandan keyin ham ishlatsanglar bo'ladi, undan oldin ham ishlatsanglar bo'ladi. Farqi yo'q, qizlar. Juda ham zo'r narsa. Краска dan keyin ham sepsanglar bo'ladi. Masalan, sochinglarni